savunup kaldızlarım. Anca'dan beri video koymuşlarını zeliktirip koydum. Şimdi bu pandemiye bilen, bura dükke bormaydıgın, köçeğe çıkmaydıgın zaman bu kaldı. Bana bugün şimdi oşu tradisyonumuzu buzup, hazır spesimelerimizde olduğu gibi yolge çıkıyoruz. Durmuş ortağım bilen bir gelikte aşlarını tayyorlap, hammasını joylaştırıp, 2,5 saatlik yolge çıkıyoruz. Xudo xolasa videoni oxirigacha ko'rsangizlar, bir emas, ikki emas, nechta sportsmen bilan o'tirib, vatanimiz faxri, vatanimiz iftixori, yigitlarimiz bilan nimalar haqida gaplashganimiz, qaysi savollarga javob olib, qayerdadir kuldirib, qayerdadir o'ylantirib qo'ygan savollarimizga sizlar bilan bo'lishamiz. Yoqsa agar endi sizlardan hech narsa ketmaydigan, biz uchun qimmatli bo'lgan layklaringizni ayamaysizlar. Va bize içinde komentari yazıyorlar, sizlerin fikirleriniz benim için güzeyen kızı. Hani, kettik spartimellerini kekarak yol alalımız. Bana azizlerim, uşa vada kılıngan aşlarda kılıp, 2,5 saat yol yürüp, çempionlarımızdan haber olganı, onlar bilen bir kızıkarlı interviu kılganı keldim. Şimdi videonun oxiri geçe korasılar, yoksa agar komentariyalarınızda izohlarınızı kaldırıp, like boşta eslerden çıkarmaylar. Hammalarınızga katta rahmat, sportmenlarga esa yoqimli ishtaha. Avvalambor, assalomu alaykum hammalarınızga yana bir bor. Yurtimizdan Bolajon kanaliga intervyu beraman deganlaringiz uchun kattadan katta rahmat. Chempionlar yaqinda bo'lganligi bilan tabriklayman, g'alabalar bilan bardavom bo'lsin. O'zbekistonning bayrog'ini bundan-da cho'qqilarga ko'tarish hammalarınızga nasib. Endi birinchidan bugungi intervyumiz intervyu emas, bir qanaqadir bir piyola choy ichida suhbat bo'ladi. Sizlar bilan birdan suhbatlashamiz. Oldingi intervyulardan ko'ra boshqacharoq bo'ladi. Faqat sport to'g'risida emas, oila, do'stlar, sevgi, muhabbat, qiziqtiradigan temalar to'g'risida savollar bo'ladi. Obshi hammalaringiz bir boshdan javob beraverasizlar. Endi birinchi savolimiz vatandan uzoq safarga chiqqanlaringizda ko'nglingizdan birinchi o'tadigan his-tuyg'u. Bahadırcan sizden başlayın. Assalamu aleyküm hammaga. Shunchalik hurmat qilib bizga intervyu endi vatandan uzoqda birinchi sog'inadiganimiz oilam sog'inamiz. Keyin bu yerdagi urf-odatni masalan nima deydi bir to'y bo'lsa ham siz u yoqda bo'la olmaysiz, qarindoshingiz to'yi bo'lsa ham baribir uzoqda bo'lasiz, bir eshitgandan keyin baribir odam safarda bo'lgandan keyin endi bu tuyg'u o'zingizdan ham o'tsa kerak deb o'ylayman, chunki hammadan o'tadi. O'shanaqa tuyg'ular, keyin ovqatlarni sog'inamiz. Endi mana ba'zan qaytadigan sportchilar ko'proq ovqat sog'inadi, desam bo'ladi, chunki bular ko'proq ovqat tortadi. Yana sizlar jangdan oldin qattiq dieta qilasizlar, juda ham o'zingizni hamma narsadan tiyasizlar. Bu ham har kimga emas, ma'lumot. O'shanaqa nima qilib, endi birinchisini baribir o'zingiz tug'ilib o'sgan joyda baribir sog'inib turasiz. Sizlarda-chi? Bizlarda ham shu, baribir uydagilarni yo'q sog'inamiz, yaqin insonlarni to'y bo'lgan payt yoki o'zingizni nima edi, o'pingiz yoki qarindoshingizni to'y bo'lgan payt bo'lmagan payt baribir boshqacha bo'ladi. Nima hayajonda o'tadi? O'zbekistondan chiqib kelyapsiz. Qanday, qachon qaytib kelaman? Qaysi bir mukofotlar bilan xursand qilaman deb oldinga rejalar qo'yasizmi o'zlaringizga? Maqsadlar, qachon qaytib kelaman, nimalar qilib kelishim kerak? Ungur boshimizda, ularda, vatandoshlarda, bu sizlarda mas'uliyat juda ham katta. Buni yaxshi bilaman. O'sha mas'uliyatga yetmay qolsam, eplolmay qolsam nima bo'ladi degan narsa ham o'tadimi hayajon? Albatta, bu narsa ko'p o'tadi, bu narsaning boshdan o'zi kelishimizdan bu narsani o'zi hayajon uchun oldinga qo'ygan maqsadga erishishlar hammasi aytib o'tgandek oldiga qo'yilgan plan nima plan etaplardan o'tib o'sha nima deydi yurtboshimiz xalqimiz oldida mana shunday mana Amerikada o'zimizni bir professional ya'ni o'quv yig'i mashg'ulotlarimiz olib bormoqdamiz hozir baribir nima deydi bizda Amerikada yurganda O'zbekistonda yurganda hayajon ko'proq bo'ladi chunki baribir musofir yurdasiz o'shanga shuncha xalqni ko'zi sizlarda albatta qani nima qilyapti ekan deb sizlarni chunki juda ham ko'pchilik kuzatadi boshqa qiladi O'zbekiston iftixori degan unvonga sazovor bo'lgan Bahodir Jalolov siz ham hammalaringiz
yıldızlık kesaligi düşüyor bu dik dip. Bilasizlar mı o'zlaringizni? Chetdan qaraganda o'zlaringizga shunaqa baho bera olasizlarmi? Endi bu narsa o'zimizga bilinmaydi, xalqqa bilinadi yoki nimaga? Bironta chetdan rasm tushaylik deb kelgan odamlarga yo'q deb, masalan, ko'nini og'ritib qo'ygan joylaringiz bo'lmaganmi? U narsaga erishish uchun o'zimiz yig'ilib mehnat qilib maqaganmiz. Endi qanaqa yana atkaz qilamiz, biror rasmga kelib tushamiz. Biz bu narsaga necha yil mehnat qilganmiz, va shunaqa darajaga kelishki, yana biz qanaqa biror o'tkaz rasm tushaylik yoki nimasiz atkaz qilishimiz mumkin. Biz men o'ylayman en boshqa nimalar bilmayman, imini bokschilarda bunaqa odat yo'q deb o'ylayman. Bu bokschilar chunki hammasi qiyinchilikdan katta bo'lgan bo'ldi. Hammasi, mana shu hammasi kambag'allikdan, qiyinchilikdan katta. Men bilgan, mana shu chempionlar hammasi qiyinchilikdan katta bo'lgan bo'ldi. Bular harakat qilib o'zining mehnatiga erishgan bo'ldi-da. Bular hech qachon, men o'ylayman, bu biror kishi kelsa yoki biror rasm tushar yoki dastxat so'rasa, hech qachon atkaz qiladigan yoki biror joyga tadbirga yoki biror narsaga chaqirsa atkaz qiladigan bo'ldi emas-da. Qo'ldan kelgancha biz endi bunaqa vaziyatda har bir rasm tushib berish. Har inson har xil situatsiyada bo'ladi. Mosh bizda ham, balkim bizda ham rasm tushmaymizmi? Balkim bir kishiga boshqacha holatimiz, oilaviy problemamiz, o'zimiz problemamiz bilan turgan holimizda biror kishiga sal boshqacha emotsiya bilan o'zi bilmagan holda ko'rsatib qo'ygan bo'lishimiz mumkin. Endi uni avval Alloh biladi. Lekin buni o'zimizdan bilib hech qachon bunaqa nimaga situatsiyaga solib maqoyimiz hech qachon inson. Mana o'zlaringiz kastlaringizdan kelib chiqqan holda boksda yo'li juda ham qiyin. Farzandlaringiz har bittalaringizga alohida savob. Farzandlaringiz shu yo'lni tanlayman desa qiyinligini bilib turib qo'llab-quvvatlarmidizlar yoki aytarmidizlar bu qanchalik qiyin bolam o'g'lim bu yo'ldan yurmadi. Xo'sh, qani sizdan boshlaymiz. Men aytardim endi qiyinchiligi masalan bor. Odam uje o'rganganmiz. Hamma kasbi ham qiyinchiligi bor, lekin sportni men janglaringizda bir necha marta borib ko'zim bilan ko'rganman. Endi har bitta onadosh beradigan, har bitta otadosh beradigan narsa emasdi. 10 ta urganlaringiz bilan baribir bittasi tegib qoladi. Odamni jonini bir joyga urib olsangiz ko'karadi, qanaqa og'riydi-da. Shu narsani ko'rib turib, o'zlaringiz o'sha narsani his qilib turib, qiyin bo'lmasmikin bolalaringizga shunday bo'lish? Nimaydi? Baribir xudo xolasinda har bir kishini nimaydi o'yla qoladi, xudo xolasi farzandli bo'ladi. Endi u bolani o'ziga qaraganda shunday narsa, siz boksga beraveramiz. Endi bola qaysi sportni yaxshi ko'rsa, shu bilan demak, bolangizdan so'rab, uni xohishini bizatsiyani inobatga olib, baribir nimaydi, o'zingiz ham biror narsa qilsangiz. Ayollaringiz qarshilik qilganlarmi boksga boraman deganlarga? Qilgan. Chunki bitta o'g'il bo'lganmanda. To'g'ri bo'lganman, shuncha qarshilik qilganman, kim o'zim bola o'rganmanda. Odam o'zida bo'lsa-gi, hech narsa to'xtata olmaydi. Sizlarda-chi qarshiliklar bo'lganmi ota-ona tarafdan? Albatta, qarshiliklar bo'lgan. Boshida bizda ham oilada oyim bu qarshilik qilishgan. Mana endi faxrlanib, hozir qiziqishni sezib, keyin haqiqatdan ham qiziqish bor ekan o'zida. Deb keyin mana shunday navorot sharoitda yaratib berishgan. Albatta, ota-onalar uchun bundan katta baxt bo'lmasa kerak. Bitta intervyuda ko'rganman, Murodjon Sadayev aytganlarini. O'g'lim jangga chiqdi, televizor nimadan ko'rib turibmiz. Shunday g'olib deb e'lon qilishgandan keyin mahallada ovoz chiqdi. Butun mahallada ovoz chiqdi. Chiqsam, yoshi katta, qariyu hammasi menga qarab kelib tabriklayapti. Bu narsa qanchalik baxtda, dadangiz aytib berdi, men o'sha narsani qildimki, haqiqatan ham ne to'g'ri faqat oilangiz, sizni mahallangiz, butun O'zbekiston sizlarni kuzatadi, sizlar bilan faxrlanadi, bu juda ham zo'r. Ota-onalaringizga birinchi o'rindan rahmat, shunaqa qilib tarbiyalagan uchun, sizlarni xohishlaringizga yo'q demasdan qo'llab-quvvatlagan uchun, bu ham har kimga emas. Chunki biz xohlaymiz, darabolarimiz galstuk kiyib, kattaroq joyda o'tirsa, kattaroq pul topsa, boshqa qilmasa, qo'llab-quvvatlash har kimning qo'lidan kelmaydi, malatsi. Endi keyingi nimamiz? Hozir obshi intervyu bo'lyapti uchun savollarimiz chalkashib ketdi. O'zlaringizni 5 yil, 10 yil oldin hozirgi turgan pog'onalaringizda ko'rganmisizlar? Qaysi birlaringiz shugacha yetib kelaman deb aniq o'berdingi deb ayta olgansizlar? Yo'q, menimcha hech kim ayta olmasa kerak. Chunki harakat bo'lgan, mehnat bo'lgan, o'sha oldiga maqsad qo'ygan. O'sha maqsadidan orqasidan intilib
endi baribir har bir sportchida o'ylaymanki yiqilish, qo'qilishlar bo'ladi. Shularga qaramasdan shu maqsad qilgan sportchi shu maqsadiga erishish uchun shu nima bo'lishidan qat'i nazar harakatlangan, mehnat qilgan. E bo'ldi shu sport meni kimas tashab ketdim degan paytlaringiz bo'lganmi frontalaringizda? Yo'q, dedim narsa bo'lmagan. Yo'q. Qancha yiqilsa ham, turtilsa ham baribir boraman. Shunaqa odam maqsadiga albatta erishadi. Matse. Endi sportga kirib kelayotgan yoshlar sizlardan sponsor bo'linglar, bizga homiylik qilinglar deb kesar. Yordam qilgan bo'larmidingizlar? Ha, bittamiz. Endi o'z mahallalaringizdan qo'limizdan kelguncha o'zimizni sharoitimizga qarab yordam qilgan bo'lardik. Endi biz hozir masalan sponsorlik qiladigan darajada biz hali unaqa darajaga yetib kelmadik. Xudo xolosa endi agar chempion bo'lib maqtay, mana shu maktablarga sport maktablariga qo'limizdan kelguncha yordam qilamiz. Xudo xolosa ilohim. Shunaqa darajada bo'laylikki, o'zlaringizni maktablaringiz, o'zlaringizni shogirdlaringiz. Kelajakda niyatlarimiz bor albatta mana shunday yaxshi nimalarga qo'l urishga. Ilohim niyatlaringizga yetinglar, xolimligim. Tak, men aynan ismlarini aytishim shart emas, bitta sportchi bilan intervyu qilaman. Jangizga boraman degan paytimda aytgandilarki, meni muxlislarim kelib baqir chaqir qilsa, men battar hayajonlanaman. Men o'zimni yo'qotib qo'yaman ringda. Jangdan keyin telefon qilib tabriklashgani yaxshi deb. Sizlarga-chi? Qancha muxlislar ko'p bo'lib, O'zbekistonda baqirib bayroqni ko'tarsa yaxshimi yoki sizlarga bundan hayajon bo'ladimi? Ko'tarsa yaxshi. Ko'tarsa yaxshi. O'zbeklar masalan ring, men endi Rossiyada bir jang qilganimda esingizdami? O'zbeklar mana shunday Rossiyada jang bo'lib, 70% o'zbeklar bizga muxlislik qilgan. Sankt-Peterburgda gubernator bo'lgan, Bektemir borgan, biz bilan bu borgan, sen endi bu borgan, uchalamiz borganmiz. Endi u yerda ko'rasiz, O'zbekiston chempionati bo'lyapti deb o'ylaysiz-da? Shu darajada o'zbeklar ko'p. Endi shu darajada u yerda tushib biz xuddi uyimizga tushgandek bo'lganmiz-da, O'zbekistonda jang bo'lyapti. Unaqa tuyg'u men o'ylayman, hamma sportchi buni xohlaydi deb o'ylayman. Men shu sportchidan eshitganimda hayron qoldim. Xotki bu, chunki men Fazliddinning janglariga borganman, sizning Murodjon jangingizga, Bahodir sizning jangingizga borganman, sizning jangingizga qatnashganman, Shahram G'iyosovni. Men ko'rardim qanchalik sizni biz endi men sizning jangingizda prime efir olib borgan paytda menga odamlar yozishganda sharhlovchi bo'lsangiz bo'lar ekan opa deb. Shunchalik balet qilib gapirganimda shunaqa deb o'ylaganimda men nima demoqchi, o'sha musobaqada men yarim finalda nokdaun bo'lganmanda. Endi nokaut holatiga tushib qolganman, lekin o'sha muxlislarni shuna ko'z qarab turib kuch topganman o'zimga. Yana turish. Yana turishga, chunki butun O'zbekiston meni qarab turibdi hozir mana bu yerda. Bosqicha qanaqa qilib men nima qilaman deb o'zimga kuch topganda topganmanda turishga. O'shada bitta oddiy misol, men o'ylayman, qancha ko'p sizni o'zbeklar kelib qo'llab-quvvatlab tursa, shuncha o'zingizga kuch topadi. Orqangizda qalqonday turadi-da ular. Ringga chiqquncha hayajon bo'ladimi? Hammada hayajon. Nima bilan, qanday kengaytirsak hayajonni? Chunki har bir odamda, har bir kasb sohasida o'ziga yarasha hayajoni bo'ladi-yu, hamma har narsa bilan yengadi. Sizlarchi, imminda shuni yengmaguncha baribir jang qilish qiyin narsa, hayajon. Odamni dovdiratib qo'yadi. Qanday yengasizlar? Nimalar darda bo'ladi? Rusiyasiga aytadi-yu, psixologiyasiga, psixologiyasiga tomondan har sportchi o'zini o'sha psixologiyasi yengib chiqadi-da. Jangga nastroy qilib chiqadi. O'zini tayyor qilib chiqadi-da. O'sha siz aytgandek, hayajon, his hayajonni yengish kerak. Ringgacha kelish kerak o'pi. Chetda o'zingiz nastroy qilib, bo'yra siz aytgandek, muxlislar, fanatlar, qiyinchilikga bir odam, bir shunaqa sportchilar ham bor. O'zini yo'qotib qo'yadi. Ringga kirganda uje qiladigan narsasi esdan ham chiqib ketadi-da. Shunaqa sportchilar borki, o'sha yutadigan narsasini yutqazadi. Abzal o'sha narsani bizaga oldindan qo'yilgan, aytiladi. Sportchi har doim o'ziga-o'zi anaqa master bo'lish kerak deb aytadi-yu, o'sha jangdan oldin o'zingizni tayyorlaysiz. Psixologik tomondan ani yutishim kerak, bu hozir bo'ldi, men tayyorman, bo'ldi. Men bo'ldi degan so'z bo'lishi mumkin emas, yutqazib qo'ysam-chi. Faqat yutaman deb. Faqat yutasiz. Faqat yutaman deb. Mana endi hammalaringiz bir necha martalab chempion bo'lgansizlar, bir necha marta juda ham chiroyli g'alabalar ko'rsatgansizlar. Birinchi bo'lib qo'llaringizni ko'targanda, ringdan tushgandan keyin telefon qilib suyunchi oladigan odamlaringiz kim? Ana
Çünkü en hayajonlanib kutadiganam sizlarga aytgan har birta ular ularga 10 baravar og'ir bo'ladigan ham ota-ona bo'ladi. Jaylarimizdan ko'ra olmaydi shuning uchun. Shaqlamaydiganlar, ayam ko'chaga chiqib yuradilar hatto ki, chunki juda ham qiyin narsa haqiqatan. Tak. Endi Murodjonga savol. Murodjon, nima uchun aynan sportni tanlagansiz? Sport bo'lmaganda qaysi kasb egasi bo'lgan bo'lardingiz? Harbiychi bo'lmoqchi edim. Harbiy. Harbiy bo'lish niyat qildimda o'sha yoshligimdan. Hozir ham harbiysan-ku? Yo'q, endi-da вообще na. Birdan ikkitasi keldi-da, ham sportchi bo'ldim, ham harbiy. Shunda demoqchi edim-da, keyin mana Xudoga shukr sport yo'qdi. Shu o'rtog'im bitta o'rtog'im sababli, qo'shnim sababli boks sportini tanlaganman-da. O'zi futbol yaxshi ko'rardim, futbolni juda yaxshi ko'rardim. Keyin shu bilan boks sportini tanlaganman. Bahodir, siz ham futbolga boshda qiziqqansiz-a? Futbolga qiziqqansiz. O'zi Chirchiq Olimpiya zaxiralariga futbolga topshirish kelganman. Shu ekzamenlar o'tib ketganligi sababli boksga topshirgan. Perevod qilaman deb topshirgandim unda. Keyin shunaqa bo'lib boksga qolib ketdim. Bu 8-chi sinf edimda, u katta bola edi. Alloh shuni xohlagan ekan. Albatta, albatta qarang qanaqa cho'qqilarga erishib yuribsizlar, malatsi. Degan gapni yozdim. Albatta, albatta to'xtab qolish bo'lmasin. Bundan keyin ham chunki sizlarga qarab qanchadan qancha O'zbekiston yoshlari именно sizlarni o'zini kumiriz deb bilib, sizlar orqasidan sportga kelgan yoshlar juda ham ko'p. Nomlar nihoyada. Da, da, da ko'rganman boshqa qilib. Shunday bo'lsin deb men prima efirlarni kuzataman, boshqa qilaman. Odamlar yozadi, yoshi katta odamlar. Nabiramning otini qo'ydim, farzandimning otini qo'ydim, sizlarday bo'lsin, boshqa bo'lsin deb albatta faxrimizga arziydi yigitlar sizlar. Men sizlarni har bittalaringizni O'zbekistonda qanday kutib oladi? Qanday karnay surnaylar bilan qanchalik darajada? Men faxrlanib ketamanki, shu yigitlar bilan men bir dasturxonda o'tirib, choy non ichib, men opa-uka bo'lganimdan sizlar bilan faxrlanaman. Juda ham hamisha shunday bo'lsin. Har bittalaringizni o'zlaringizni sport shkolalaringiz, bo'yotganimda shogirdlaringiz bo'lib. Endi ota-onalarga kelsak, ota-onalaringizni yonlarida burchlaringizni qaysi darajada ado etdik deb bilasizlar. Foyizga olib gapirganda ham. Ota-onani oldidagi burchda farzand anuncha o'lgunicha ham ado eta olmasa kerak deb o'ylayman, chunki ular bizni og'iz berib katta qilgan, yig'laganimizda og'intirib ko'tarib nima qilgan. Masalan, endi shunaqa vaziyatlar bo'lib qoladi, masalan, yaqin do'stingizni sevantiradi, injiqligini balki ko'tara olmay qolasiz, lekin ota-ona o'z farzandini yig'lab nima qilib shu injiqligini ham har xil vaziyatda ham mana shu qiynalgan paytda ham dalda bo'lish shu darajada katta qilganda endi bizni. Men o'ylayman, endi ularni oldidagi burchimizni hal berib bajaramiz kerak. Albatta. Qancha qilsak shuncha kam. Erta. Nima deydi bu? Erta bizda ham farzandlarimiz bo'ladi, erta ota-ona bo'lib keyin bilamiz-da, buni ota bo'lib keyin biz ota-ona qadr dunyo qanchalik sizlar ularga qilsangiz, shunchalik sizlarga farzandlaringizdan qaytadi. Da. Endi Bektemir, sizga savol. Mike Tyson'ni juda ham yaxshi ko'rib kuzatasiz janglarini. O'zingizdan bir qayerlaringiz bir o'xshab ketadi. Endi nimalarni o'zingizga dars qilib olasiz? Qaysi bir udarlarinimi, qaysi bir aqlli aytgan gaplarini o'zingiz shior qilib olganmisiz? Nimasidan dars olasiz? Endi shu yoshlikda haqiqatdan ham hozirgacha janglarni ko'rganman, ko'rib kelaman, haqiqatdan ham qiziqaman. Maytasini jaylarni ko'p ko'rganman. Endi nima deydi? Shu haqiqatdan ham nima deydi? Ringda shu maytasinga o'xshashga harakat qilamanda. Nega yaxshi ko'rdan keyin o'xshaysiz ham, o'xshaysiz. Endi o'shani stilda ko'proq nima deydi? Urushga, maqlashga harakat qilaman. Maytasini Men g'olib bo'lgandan keyin har bittalaringizni o'zlaringizni bir stillaringiz bor. Shahram aylanib nima qiladilar? U nimani anglatadi? G'olib bo'lganlaringizda qanaqadir bir yengil bo'lishmi, bir depressiyadan chiqib ketishmi, bir mas'uliyatni mana epladim degan narsani ko'rsatib berish. Men esa Murodjon chiroyli qilib raqsishib beradi. Mo'nazani ko'p ko'rganman. Juda ham yonimizga kelib yelkalarini qoqib raqsishib beradi.
o kanakada kursançılıkta bildiriş mi? Kursançılıkta, şimdi de öyle. Cüdem çırağıyı bahar bitirerdi ki birbirine okşamaydıken derecede cüdem çırağıyı. Şimdi hemen uzun uzunası uğradı, hakikaten. Hani öyle kimdir çizdeyi o kursançılığı izleyip şu abilen çıkarmadan. Çıkarmadan. Kimdir sakta kıladı, sorulgu okşamaydı. Boşkundan sakladı, kimdir her şaharangı okşamaydı. Çünkü sizlerimiz asıl muhlislarız, ana şu numaralarınızı kutadı da şu üçün tamaşa kutuladı ki hiç kaçan asıl muhlisler azı yutkazıp koyuşu mümkün dipmez. Hazır yutup, uşa trüktü kursatıp beren dip kütemiz işine uzunca. Hemişe şundey bozun. Hemişe Özbek oğlanları, Özbek Yunanistan'ın bayrağını falan götürüp, fakrımız bulup yürü vursun. Bana sizlerden cüneyen kub yaşlar motivasyon var. Sizlerini her bitti kılıyken kadınlarınızda oyla basışlarız gerek ki. Çünkü otorlarızdan kılıyken yaşta uşanı kaytarar. Sizler demeden kimden motivasyon olasınlar? Motivasyonu şimdi ustozlarımız, dağlarımız şu ne dedi? Kimdir özünü sevgen sporçısı olardı. Yaşı görgün bokuşçısı olardı. Bana ayıp yaptı, bekliyorum ayıp yaptı. Taysin caylarını koramadı yaptım. Bakalım ama kupinçe kliçkonu caylarını koramadı. Yok işte oldum. Kuru bir otoman. Ne dedi? Onu maşgulatlarını, onu yürüştürüşünü, kudok olsun. Bana şuna kadar bokuşçu bulamandı. Niyet kalamandı. Özüm ki özüm. Ana bizga motivatsiya da. Biz men shunaqa deb o'ylayman. Jangdan chiqishdan oldin ham masalan o'zingizni janglaringizni, keyin shu yaxshi ko'rgan bokschi janglarini ko'rib chiqsangiz, shunaqa ishlaringiz keladi-da. O'sha ham bir sizga motivatsiya. Motivatsiya, o'sha ham sizga bir motivatsiya beradi-da. Yo'q, chunki men haqiqatan ham kuzatganimda yoshlar hatto sizlar qanday gapirsangizlar, mana yaxshi ko'rgan odamni gaplarini ham shunaqa qilib. O'zi vohada bo'lsa ham, vodiylik, masalan, kumir bo'lsa, vodiycha gapirishga qiliqlar harakat qiladi. Endi tanqid kelajak mevasi. Tanqidga qanday qaraysizlar? Endi tanqid ko'pchilikka yoqmaydi. Haqiqat bo'lsa ham yoqmaydi. Biz yaxshi ko'rmaymiz narsalarni eshitishdi. Lekin ayniqsa sportdan xabari yo'q odamlar yana kommentariyalar yozsa, asablaringizni buzishi mumkinmi shu bilan? Shunaqa gaplar bilan. Hammalaringiz oldin bizlar hozir bizmay qo'ydi. O'rganib ketganmiz. Oldin to'g'risi jahl chiqardi odamni. Endi o'zi hozir nima deydi? O'z yoshingiz katta bo'lgan sari masalan ularni ular siz uchun javob bermasligini ki ertaga sizga bilan nima bo'lsa, ular siz uchun javob bermasligini, siz uchun turib bermasligini bilganingizdan keyin biz jahli chiqmaydi. Chunki nima deydi? U o'sha oldindan bu gapirib kelingan. Hafta o'ziga elektrik bo'lmaydi. U gapiraveradi. Biz o'sha to'g'ri taraflarni o'zimizga savol berishimiz kerak. To'g'ri taraflarni o'zimizga olishimiz kerak. Noto'g'ri taraflarni chiqarib tashlash kerak. To'g'ri haqqa to'g'ri tanqid qilayotganlarni o'zimizga olishimiz kerak. Keraksini chiqarib tashlash. Tanqidlar ham bo'lganmi? Sizlar o'zlaringizga olib o'zgarishga harakat qilgan. Men ko'p bo'lganman masalan. O'zingni ustingda ishla. O'zingni ringda bunaqa ishlagin. Shunaqa ko'p bo'ladi. Shunaqa sen fiziksiz slabiysan. Sen o'zingni ustingda fizikadan ko'proq bilaman. Haqiqatan fiziksiz slabiyman. O'shani to'g'ri o'zimga qabul qilganman. Endi tanqidim kim tarafdan kelayotganiga bog'liq. O'zi sportni yaxshi tushunadigan odam bo'lgandan keyin endi haqiqatan ham odam tanqid bo'lgandan keyin bunday o'ziga e'tibor berib, yerda bekarga bo'lmayapti. Biznachi qaytada xato qilyapmiz. Boshqalarga to'g'ri. O'zimizni tanqidga savolimizni biz o'zimizni natijamiz bilan javob qaytarishimiz kerak. Shunday. Aytadi, hayotda bir yaxshi bir yomoni bor deb aytadi. Bir endi bu tanqid gaplar deydi. Qandaydir biz tarafga ozgina bir motivatsiya ham beradi-da. O'sha boyaga aytganday, "Bo'lishga madem o'rnak slabiy, bu ten joy bo'lmaydi" desa, o'sha sizga bu narsa yoqmaydi-ku. Bora-bora o'sha narsangizni sizdan ko'proq ishlab, o'sha muxlis qalbi uyaltiraman degan narsa bo'ladi-da. Hali men hali ko'pni uyaltiraman, gapirganlar uyaltiraman degan narsa. Kuchli odamda bo'ladi, kuchli odamda. Uyaltiraman. Ha bo'ldi, hech kim menga ishonmayapti ekan, men hech narsa eplolmay ekanman deb orqaga qaytadi. Shuchun kuchlisizlarki mana shunaqa cho'qqilarga erishib yuribsizlar, hamisha shunday bo'ladi. Yosh sportga kirib kelayotgan bolalar sizlardan maslahat so'rasa, nimalarni maslahat bergan bo'lardingizlar? O'zlari o'sha narsadan o'tib ketib qo'yib, xato qilib, nimalarni ularga shu yo'lni qilmasang, bu narsani qilmasang to'g'ri bo'ladi deb nimalarni aytgan bo'lardingizlar? Yosh sportchilarga maslahatlaringiz. Endi yosh sportchilarga birinchi o'rinda tartib-intizom. Masalan,
tartib intizom deganda faqat uxlash yoki nima emas. Mana shu mashg'ulotga kelganda mashg'ulotni o'z vaqtiga kelish. Mashg'ulotni o'z vaqtiga kelish. Mashg'ulotni emas, har bir elementiga qarash. Masalan, bitta kapa qolib ketmasin yoki pechatka qolib ketmasin uyda. O'sha hamma narsaga e'tibor berish. Ota-onani gapiga quloq solish. Keyin ustozning gapiga quloq solish, maktabda yaxshi o'qish, sportchi uchun birinchi o'rinda kalla kerak. Agar odob kerak, aqlli sportchi ringda hech qachon uncha-muncha kishi mag'lubiyatga uchramaydi. Chunki u sapernik o'ylagan narsani ikki marta tez o'ylaydi. O'shaning uchun o'qishda ham o'qish kerak deb o'ylayman-da men. Maktabda ham yaxshi o'qish kerak deb o'ylayman. Keyin vaqtida uxlash kerak. Tartib intizom sportchi uchun birinchi o'rinda deb o'ylayman, yosh sportchilar uchun. O'shanga e'tibor qaratsa, xudo xolasa, masalan, mashg'ulotni ham o'z vaqtida qilib, shu ustozlar aytganidan ortiq bilan ziyod bilan qilib bersa, xudo xolasa, o'shandan chempion yaxshi natijalar ko'rsatadi. Albatta. Har bir insonda chin do'sti bo'ladi. Endi chin do'stlarda ham chini bo'ladi. O'sha do'stlaringizdan ham yashiradigan sirlaringiz bormi? Mana har bir tarafda do'st bor. Chin do'stlaringizdan ham yashiradigan sirlaringiz bo'lishi mumkinmi? Yo'q, bo'lsa kerak. Menimcha bor deb o'ylayman. Nima sir? Endi sir emas. Oilani gapini men o'ylayman. Aytadiki, oilani gapi ko'chaga chiqmasin deyiladiki. O'sha uchun oilani gapi baribir mana oilangizda bo'ladigan situatsiyani men o'ylayman, ko'chaga chiqish yaxshimi? Mayli, menga yaqin o'rtog'ingiz bo'lsa ham, baribir qanday oilani, masalan, ota-onangiz bilan, masalan, yoki suhbatingiz yoki masalan shunaqa situatsiyalar bo'ladi, baribir erkak kishi uchun bu sal qanaqa chest bo'lishi kerak-da, sal o'zini shunaqa oila muhiti o'shani saqlay bilish kerak deb o'ylayman. Bizda ham shu. Albatta, hammada shunday. Oila bo'yicha o'zlarining qasi, endi lekin do'stlarimizdan hech narsadan bir yashirgan yo'q. Nima u oilaniki nima boshqa narsadan yashiradigan narsa yo'q. Mana yashiradigan nimamiz bo'lishi mumkin bizda. Shu mana shu oilani faqat o'ylayman. Shu masalan, ertaga xotin uylangan kishi xotini bilan gapini o'rtog'iga yoki sirini o'rtog'iga aytmaydi-ku, o'sha ma'noda gapiryapman-da men. Vaqti orqaga qaytarib, 5-10 yil orqaga qaytganda o'zlaringizga o'zlaringiz nimalarni yana shu yo'ldan ketgan bo'larmizlar yoki nimalarni to'g'irlab boshqacharoq qilgan bo'larmizlar hayotlaringizda? Endi hammada har xilda, hammani nima endi shu o'tkazib olgan kuni hammaga har xil ta'sir qiladi. Kimgadir yaxshi, kimgadir o'rtancha, kimgadir yomon. Nima bilyo, menga Xudoga shukr o'rtancha, Xudoga shukr qilaman. Chunki shu havaskor boksda bo'lsa, sport bo'yicha demoqchiman. Havaskor boksda shu qanaqa rezultatlar bo'lgan bo'lsa, Xudoga shukr hammasini qo'lga kiritganman-da. Oltin bo'lmasa ham medal bor. Birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rinlari bor Xudoga shukr. Mana Xudoga shukr havaskor boksdan keyin professional bo'ldik. Xudoga shukr professionalda ham yaxshi natijalar ko'rsatdim, mana jahon chempioni bo'ldik. Men o'ylashim bo'yicha, Xudoga shukr, men nolamayman. O'zim nolamayman. Yana shu yo'lda bosib o'tgan bo'lardingiz. Yana uni bosib o'tganman. Masalan, men o'zimga shu savol berilganda, men ko'p narsani o'zgartirgan bo'lardim hayotimda, deyman-da. Voy, shuncha vaqt o'tib ketdi, bekorga hayotimni sarfladim, deyman. Agar siz yana qaytadan shu hayotda yashayman desangiz, demak siz juda ham to'g'ri yo'ldan yurgan ekansiz. Sizchi, Bahodirjon? Mamma. Endi yoshlikda, hozir yoshlarga men bu gap bilan yoshlarga maslahat bermoqchiman. Hozir yoshlikda borda kuch borda mehnat qilish kerak deyman-da. Mehnat qilish kerak deyman. Biz ham ko'p unaqa mehnat qilganmiz. Men o'ylaymiz, yoshligimga qaytganda yana ko'proq mehnat qilardim deyman-da. O'zimga o'zim aytaman, mehnat qilganmiz, lekin ikki marta ko'proq mehnat qilardim deyman-da. Chunki odam qancha yosh kattagan sari mehnatga sal nimasi sustroq bo'laverasiz. Yoshlikda kuch ko'pligida ko'proq mehnat qilish kerak ekanda. Lekin nolmayman, Xudoga shukr, yaxshi natijalarga erishdik sport orqasidan. Men futbolchi bo'lmaganimga ham, yoki boshqa kasb egallamaganimga ham, boks tanlaganimga ham Xudoga shukr qilaman. Albatta. Siz kech kelib shunaqa chiroyli natijalarga erishgansiz. Agar siz oldinroq boshlaganingizda bilmadim, bo'lsa qayerda bo'lardingiz. Sizchi eng kam gapiradigan kim? Endi nima deyman? Hozir hammasi yaxshi. Xudoga shukr. Kerak emas orqaga qaytish oldiga ketdi. Shunday. Bundan 5 yil keyin ham
savolni bersam xuddi shuna javob olayki, yo'q, hammasi zo'r, mana shunaqa g'alabalarga, shunaqa yutuqlarga erishdik deb. Baribir endi hamma narsaning yakuni bo'ladi. Har bir mana odam ham bitta joyga ishlasa, keyin pensiyaga chiqadi. Baribir sport sohasini ham bir kunmas bir kun oxiri bor. Sport sohasini tugatganlaringizdan keyin qaysi kasb nimada ko'ramiz, sohada ko'ramizkin sizlarni? O'zlaringiz hech qo'yib ko'rganmisizlar biror sohada? Biror biznesmen mayli, trener mayli, kim? Gapir, Sancho, qizil boshdan gapir. Men sportdan keyin kim bo'lmoqchiman? Sportdan keyin shu birorta biznesimizni bo'lmoqchiman. Hali aniq emas, hali yo'lingiz uzoq sportda, xohlasa. Siz kim Murodjon? Endi xohlasa, ma'lum vaqt ko'rsatadi. Sport. Endi biz yaxshi niyat qilib oldinga intilib ketaveramiz. Vaqt ko'rsatadi. Xohlasa buni men o'ylashimcha sportdan sport ketaversa, unda xohlasa hozir. Endi men bir narsa deya olmayman, yoki men bir biznesmenman, yoki boshqa joyda ishlayman. Buni hammasini vaqt ko'rsatadi. Xudo xolasi hammasi yaxshi bo'lishi kerak. Endi shunday baribir biz bir narsani maqsad qilamiz uchun har bir 20 yildan keyin bizning hozir bizning hozir maqsadimiz shu sport bo'yicha ketyapmizmi? Xudo xolasi shu kamarlarni hammasini qo'lga kiritib, Xudo xolasi jahon chempioni bo'lib, chempionlar bo'lib O'zbekistonimiz bayrog'ini baland ko'tarib, ham hamesha O'zbekistonimizga borganimizda yorug' yuz bilan qaytishi men niyat qilaman. Hamma do'stlarimga aytaman. Mana o'zicha shu xolos keyin yo'llaringiz uzoq ravon bo'lsin, ilohim hammalaringizni yurt. Ko'p yillar mana shunday xalqni xursand qilib yurish nasib qilsin sizlarga. Sportdan boshqa yana nimalarga qiziqasizlar? Endi sport butun hayot mamot bo'lgani bilan baribir 24 soat sutkasida zalda emassizlar. Yana nimalarga qiziqasizlar? Nimalar bilan shug'ullanasizlar bo'sh vaqtlaringiz? Ko'cha chiqamiz. PUBG o'ynaymiz. PUBG o'ynaymiz. PUBG o'ynayman de. Yo, PUBG o'ynayman. Endi hammani o'zini anisi bo'ladi. Ya, endi qanaqadir charchoqda chiqib, PlayStation o'ynaydi. Kimdir ko'chaga chiqadi, kimdir o'yin o'ynaydi. Biroq PlayStation o'ynaydi. Bo'sh vaqtlar. O'zi bo'sh vaqt bo'ladimi sizlarda? Bo'ladi. Chunki qachon qaramaysizlar? Mana bugun bo'lsa, shanba yakshanba. Endi 3 hafta deganda. 3 hafta deganda albatta betta bo'sh vaqtlarimiz haqiqatda mana ko'chaga chiqamiz, xonada bolalar bilan PlayStation o'yinida vaqt o'tkazamiz. Televizorda. Bo'sh vaqtimizda iloji bo'lsa 15-20 minutcha uxlab olsak deymiz. Hali ham mana ko'pchilik bo'lib o'zbeklar ko'p yaxshi, ba'zida betta ikkita bo'lib qolasizlar, unda juda ham zerikarli bo'lib qolsa kerak. Mana shu nima edi? Keyingi yil bitta o'zim qolib ketdim-da. Men karantinda shahram qolib ketdilar. Karantinda shahram 8 oy Amerikada yurdilar. Hech qachon buncha uzoq yurmaganman deb. To'g'ri. Mana karantinda ham endi sal yengillab qoldi. Ha. Xudo xolasa, endi oldinda qaysi birlaringizda janglaringiz bor? Sizdan bekim kim? Ha, xudo xolasa shu Tayyorgarlikka qanday ketyapsiz? Tayyorgarlikda yaxshi. Sektyabr 30-ga xudo xolasa Bahodir aka 16-siga. 16-da yana jang. Ha. U jangdan keyin O'zbekistonga xudo xolasa. Nasib bo'lsa, albatta. Hamsa tayyorgarlikda bo'lyapti orzu. Xolasa. Tak. Hozir. Bektemran chempionatiga tushadi xudo xolasa. Jahon chempioni. Xudo xolasa, agar ochiq jang bo'lsalar kerak. Da-da-da. Menga hozir nima aytdi? Serialimda bo'lgan nomi? O'sha aytdi, agar perevodchi kerak bo'lsa kelasan, perevod qilib berish kerak. Ha, shunday. Men buni perevod qilaman, lekin deydi, men ko'p narsani tushunmayman. Shuning uchun qani iltimos qilsak kela olasanmi? Bektemirga o'zing perevod qilib aytdim, jonim bilan. Bilasizlar, ko'p men bunaqa narsalarga zamonman. Bu ishimni tashab, o'zimiznikilarning menga vatandoshlarim bilan aytsangiz. Yugurib chopib kelaman. 2.5 soatlik yo'l biz uchun 25 minut deb qoldi. Tak, endi keyingi janglarimiz o'zi men alohida intervyu qilaman deb targ'alik ko'rganda bunisi boshqa qiziqarli bo'lyapti. Chunki lekin hammalaringiz kam gapmasizlar yoki kamera yongani uchun kam gap bo'lib qoldi. Savol beraver. Yo'q, qorin to'yib o'yib kelyapti. Yo'q. Oldin gapirdim men, Mariz. Taqdir taqozo bilan chin do'stlaringiz bilan ringga tushish jang qilish to'g'ri kelib qolsa nima qilgan bo'lardingiz? Men tushganman.
Kim bilan? Akmal degan bir bola bilan chiqqanmanda, do'stimiz endi, do'stim. Yetganmanda, endi Babur nimada ringga kirgandan keyin ringni ichida endi Babur to'rtta ringga kirgandan keyin Çünkü o bak sporcunu nima deydi? Sporcunu ertaga bilish kerak edi u, masalan, yo dostum bu ayamas kerak edi. O'shani bosh yoshligidan sport boksyorni quloqiga qo'yib kelardi. Akang bo'lsa ham kim bo'lsa ham ringga chiqdimi? Ringga sen dushmaning bo'lishing kerak. Sen urmasang sen uradi. Seni urmasang sen uradi. Hech shunaqalar yo'llaringizda uchrab qolganmi? Sizni ataylab provotsirovat qilib meni ursin deb qanaqadir gaplar qilgan, mashaqalar bo'lganmi? Ko'chadan. Sizlarni tanimaydigan, tanimaydigan odamlar bo'lgan. Bo'lgan. O'zlaringizni kontrol qila olasizmi? Chunki sizlarning mushtlaringiz juda ham bo'lgan bizga bunday voqealar shu o'zida. Endi nima edi odam nima qilgandan keyin besh qo'l birday emas, ammo ko'rinmaydigan nima qilayotgan odamlar ham bor-da. Bo'lgan o'zimizda. Kelib haliga endi nimada kechqurun nima qilib kelib shunaqa dozamizga tegizga kelib jajal qilib shu bo'lsa-yu shu dozamdan mashaqqaman deb nima degan bilan bo'lgan endi u paytda endi baribir ota-ona nima bo'lardi ota-ona qaytarib qo'yganda bo'lmasam iloji yo'q bo'ladigan holat bo'lgan. Çünkü yaşlılıkla barbar her nefse boladı, akılsızlık işleri. Ama sizlerin tüm böyle uygarlarız, her bittesi. Şimdi kızıktırken, otayan kızlar çok savaş verişedi. Hammalar ziyar oğda oğda. Bilmiyorum ben demek edip kızlar bana yazardı. Yazayım, ben sevim ben. Aytayım, babamın da, ben sevim ben de. Bir yıl aldıydı intervizde sizi görgendim, Bahadırcan. Kelesi yıl öğrenem ben. Sağlıklı kızı tapsam da, boşu sağlıklı kız tapıldı mı? Ya korkturken kızla da hala şans var mı? Şans bu o kadar. Bu şanslar, o kız tapılmadı. Evet. Kaçan toy, kimli toyu birinci buradı ikinindi? Sağındık toylarını. Doğulası sekin buradı. Kaysa buradayız başta bir asrakanı? Doğulası kengi yıl ürlenişini yaptı. Her yıl kengi yıl iken sırada? Benim de hazır, benim de cengim var da. Cengim var, paketi kıkışım geliyor. Nasıl toylarınızı bağırıp kuda kalırsa, işini tabiklerimiz inşallah. Şimdi ben özü büyül, şimdi Allah sana gelmezse, uyulamak için ne gel? Olimpiyada 2020 yılıydı ki, Olimpiyada ne kuda kalırsa, sekin, ana o, az boş bulamadı, uyulamadık yani. Olimpiyada 21 gün kaldırıldı, şimdi niyet kıldı, kuda kalırsa, kursa Olimpiyada, yani kursa bulmuş, uyulamadım, niyet kıldı. İlahım, şimdi hoşça sağlıklı kız tapırsın, ben o böyle intervizde kurganımdan kiyim. Madem ki ilahım kuddu siz, hammalarınızı kuddu şuna bir kızlar, otanasını hürmat kıladigan, erini hürmat kılıp, gebeden çıkmaydigan, şuna kadar akıllı kızlar, bunlar kızlarımız köp. Haa, köp, köp. Yani birinci oranda şeyin, safarda bulamız, ki onamız oldu ya, oturadigan, masalan endi biz, nima deydi? Köp kız. Çi de olmayız da mesela 3-4 ayda mesela safari ketip olamaz. Köp çirgilerde mesela köp çirgilik kızda da var, böyle inceleri getirip oluşu mümkün. Uşana kadar uçuramazsın diyebiliriz de. Terbiyeli olasın da kız diye aşırı ol, cide onu boşadan o yakışırlar. İnsan sporcu, insoflisi, insoflisi diyebiliriz. İnsoflisi, ota onası terbiye bilgen akıllı kızlardan. Dersin ilahım. Yok duma gelleriz için, kısa yine bulsa yanmamışlığımızda. Xo'p, ona pa mayli intervyu qilamiz deganlaringiz uchun rahmat. Sizlarni ko'rib turgan Minnabonu jonli kanaldagi muxlislariga tilaklaringiz. O'zlaringizni ko'rib turgan har bir muxlisga dillaringizdagi gaplaringizni aytsangizlar, sizlar bilan xayrlashamiz. Murodjon aka, men sizni ko'rib turgan muxlislarimizga o'zingizni tilaklaringiz. Eshitamiz. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Tilaklarim yosh sportchilarga, yosh sportchilarga tilagim ustozlar gapiga kiringlar, ota-onalaring gapiga kiringlar. Agar sport
sohasida maqsad qo'ygan bo'lsalaring, shu maqsadda orqasiga orqasida intilish kerak. Faqat mehnat qilish kerak, ustoz gapiga kirish kerak, ota-onaning gapiga kirish kerak. Shuna qilsa, sportchi o'ylagan maqsadiga Xudo xolisi erishadi. Hammalaringizga kattakon rahmat. Qo'llab-quvvatlanglar, duolar qilinglar. Biz o'zimizni g'alabamiz bilan sizlarni har doim xursand qilishga harakat qilamiz. Katta rahmat. Sizlardan chiroyli g'alabalar kutib qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Bizni kuzatib turgan muxlislarimizga, vatandoshlarimizga rahmat kattakon. Bizni shunchalik qo'llab-quvvatlab turganlaringga, bizni shunchalik dalda berib, kuch berib turganlaringga rahmat aytaman. Borlaringga shukr. Xudo xolisa biz mana Olimpiada o'yinlari oldimizda turibdi. Professional janglarimiz oldimizda turibdi. Xudo xolisa sizlarni xursand qilib, sizlarga chiroyli g'alabalarni inshaalloh olib kelishga harakat qilamiz. Inshaalloh Olimpiadada yana boks terma jamoasi komanda hisobi bo'yicha birinchi o'rinni olish uchun biz bor kuchimiz bilan harakat qilamiz. Rahmat kattakon. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ilohim niyatlaringizga yetib, yorug' yuz bilan vatanga qaytib boringlar. Sog' bo'ling. Hammaga assalomu alaykum. Vatandaşlarga kattakon rahmat, qo'llab-quvvatlab turganiga, ota-onamga kattakon rahmat. Xudo xolasa biz Amerikadan yorug' yuz bilan O'zbekistonga g'alabalar bilan qaytamiz. Inshaalloh niyatlaringizga yeting. Katta rahmat, sog'-salomat bo'ling. Bizni ko'rib, muxlislik qiladigan muxlislarimizga albatta barchalarga rahmat aytamiz. Shunchalik qo'llab-quvvatlab turganlari uchun rahmat aytamiz. Biz ham albatta ularni ishonchini mana shunday qo'llab-quvvatlaganini his qilib, mana shu yillarda vatanimiz bayrog'ini baland ko'tarib, qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz. Albatta barcha muxlislarimizni, mana shu yaqinlarimizni ishontirib qolamizki, biz bundan keyin ham o'zimizni oldimizga katta maqsadlarni, marralarni qo'yganmiz. Mana shu marralarga erishib, barcha yurtimizni, barcha mana shu sport muxlislarini xursand qilishga qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Ilohim, sizni ham yaqinda bo'ladigan jangingizga omadlar tilaymiz va ishonamiz, siz bizani xursand qilasiz chiroyli g'alabalaringiz bilan. Katta rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Barchalarga kattakon rahmat. Xolosa qo'llab-quvvatlashdan charchamanglar. Xolosa yanada yaxshi natijalar ko'rsatib, bir yorug' yuzlar bilan inshaalloh ona vatanimizga qaytamiz. Ilohim, niyatlaringizga yeting. Sizlardan chiroyli g'alabalar kutib qolamiz. Sog' salomat bo'ling. Sizga ham rahmat.